Salam dostlar, ben dostlarla şiirinden mыңlarning acayip vaqt xayrli bo'lsin. Ben bu şiirimni G'ulchi xalqimga bag'ishlayman. Yağdın yağmur 10 gün bo'ldi to'xtamay. Qalbingda itqinana azab bar. Baylarning o'g'sida qalay bar, ammo yana yo'qsullarning uyi voy. Yak osmon g'azab qilib qoldingmi? Meynatlarni yağmur bilan yudingmi? Yoki mening g'azabim bor dedingmi? O'tinayman endi to'xta, kambag'alni ko'rdim. Shiddatli kam ushqur tushgan shu tamchi. O'tib ketar shu namratning uyidan. Bu yağmurdan xushal bo'lib kulganlar g'am qilib boqqan deysan yana nimadan? Kundalikni kunda tepib yeydigan chiqolmadi bu yağmurda uyidan. Hafta 10 gün yağdan g'azab sharqirab, kichikkina shu savdogar bechora 5 qatli turmushlarning g'imidan. Yağdan shundoq g'azab bilan ey yağmur. Ko'z yoshlaring taram-taram oqdi ham. Tuproqlaring yiltizimi bo'ldi nam. O'tinayman to'xtab qolgan ey yağmur. G'uljiliklar sendan afu so'raydi. O'tgan bo'lsa kechirib o'tgan xatolik. Bu hayatta yaşaş bekmi capalık. İnsankemiz belkim öt hatalık. Öteneyli toxtab qalğın ey yağmur. Yoxsullarning kuni tasti qalmasın. Sodulları toxtab qilib bu kunda şu turmushning g'amlari ham basmasın. Kechirib o'tgan bo'lsa xatolik. Bu hayatta tasdir yaşaş capalık. Ey aziz yurtdoshlarim, can xalqim, esga oldim bugun yana sizlarni. Yog'da ajab shiddat bilan bu yağmur, g'am basqanda yağmurlarda kimlarni. 10 kun bo'pti havo tutuq bo'lg'ili. Simsim qattiq yağmurlar ham yoqqili. Uyinglardan bu yağmurlar o'tdimi, ulgurdingmi silyovlarni yopqili. O'g'sida qali yo'q qarindosh. Amanmısız öyden yağmur öttümü? Bulalmadık damallık hem nefes. Bu günlerde yağmur kıynap koydumu? Tabiatga amal yo'qkan can dostum. Yaxshi tilak tilayman men sizlarga. Ama kimga zahmat yetib qolmasin ham sizlarga. Aman bo'ling yurtdoshlarim, qarindosh. Osonlikni bersin deyman har kimga. Aman bo'ling yurtdoshlarim, qarindosh. Osonlikni bersin deyman har kimga.